So'ngvaqtlarda fuqarolarning bank kartalaridan noqonuniy tarzda pullarni o'zlashtirib olish holatlari ko'paymoqda. Senatning 53-chi yalpi majlisida ko'rib chiqilgan tegishli qonun bilan ushbu holatlarning oldini olish maqsadida bank axborot tizimlarida axborot xavfsizligi va kiberxavfsizlikni ta'minlash bo'yicha qonunchilik talablarini buzganligi holati qo'pol qoida buzarliklar qatoriga kiritilmoqda. Shu munosabat bilan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksga va bank faoliyati bilan bog'liq 8 qonunga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritilmoqda. Shuningdek, qonun bilan Markaziy bankka qo'shimcha vakolatlar berilmoqda. Vakolatlar doirasida aytadigan bo'lsak, mana shu biz bilamiz, bu qonun umuman axborot xavfsizligini ta'minlashga oid bizda amalda qonunlar ishlatib kelingan. Endi kiber xavfsizlik tushunchasi kengroq ochib berilmoqda-da. Mana shu xizmat ko'rsatuvchi banklarda kiber xavfsizlikni ta'minlashga oid choralarni ko'rilishi. Markaziy bankga mana shu choralarni nazorat qilish, ekspertizadan o'tkazish, auditdan o'tkazish, kecha kelganda mana shu ma'lum miqdorda belgilangan muddatda, 3 oy muddatda qoidabuzarlik, kiber xavfsizlikka oid qoidabuzarlik aniqlangan taqdirda aytaylik xizmat ko'rsatuvchi yoki pul to'lovlarini amalga oshiruvchi obyektlar tomonidan bajarilmagan taqdirda litsenziyasini chaqirib olishgacha huquqlar berilmoqda. Bundan tashqari banklarning axborot tizimlari va resurslarining axborot xavfsizligi hamda kiberxavfsizligini ta'minlash va bank sirini muhofaza qilish kabi qo'shimcha maqsadlar qonunda aks ettirilmoqda. Senatorlarning fikricha mazkur qonunning qabul qilinishi kredit va nobank kredit tashkilotlari faoliyatida hamda elektron hukumat tizimida axborot xavfsizligini kuchaytirishga, axborot kommunikatsiya texnologiyalari yordamida sodir etiladigan huquqbuzarliklarning oldini olishga xizmat qiladi. Muhokama yakunida qonun senatorlar tomonidan ma'qullandi.